Assalomu alaykum do'stlar. Moskvadan Toshkentga, Toshkentdan Moskvaga borib kelayotgan avtobuslarimiz davlat tomonidan qo'yilgan avtobuslar. Borib kelmoqchi bo'lsanglar, bemalol telefon qilasizlar. Bir kun oldin reyslarimiz har kuni bo'lyapti. Bir kun oldin bron qilib qo'yasizlar. Mesdan bron qilish besplatniy. Просто pasportingizni yozsin, familiyangizni tashlaysiz. Biz reysga yozib qo'yamiz. Reyslarimiz har kuni Toshkentdan обратно dushanba, seshanba, payshanba, juma. Haftada 4 kun bo'lyapti reyslarimiz mana. Davlat tomonidan qo'yilgan Uzavtrans kompaniyasi avtobuslari to'lgan holatda hozir mana yo'lga chiqilyapti do'stlar. Ichki holatlarni ham bitta ko'rsat. O'tib olsang. Ko'rsin. To'lgan holatda avtobuslar mana. Kim borib kelmoqchi bo'lsa, bemalol telefon qilsanglar bo'laveradi. Reyslarimiz vokzallardan vokzallarga har kuni bo'lyapti mana, to'lgan holati. Hamma joylashyapti hozir. Xudo xolasa yo'lga chiqamiz do'stlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Kanalga like, podpiska bosib, podдержкада bo'linglar do'stlar. Ana aka-ukalar borib kelyapti. Tanlovda adashib qolmanglar. Sog' bo'linglar.